qilasizlar? Kanalimga tush kelibsiz. Xullas, musofirda yurganlar, hammasiga salom. O'zlaringiz yaxshimi? Charchamasdan yuribsizlarmi? Qanchadan beri video qo'ya olmay yuribman. Sababi ishlar ko'payib ketib qoldi. Shuning uchun qo'ya olmadim. Xo'sh. Bugun video chiqarishimdan sabab bugun pasterka kelgan. Shuni borib olaman, samiman. O'tgan safargi videomga ko'rgan bo'lsalaringiz, samimani chepman, rezultat deb video qo'ygan edim. Shuni bir pachka ichdim, rasmga tushgan edim. Ichmasimdan oldin, ichganimdan keyin shuni ko'rsataman. Rasmni ko'rsataman. O'zim ko'rishimdan ham ko'rib turgan bo'lsalaringiz bilinadi. Nargi videolarim bilan buni solishtirib. Xo'sh. Hozir yo'ldaman, pasilkaga ketyapman. Bulong'urga kelganimdan. Bulong'urda ishlarim bor edi. Keyin kadrda ko'rishguncha. Mana do'stlar, pasilkani ham oldim. Keldi. Fargo pochta. Xususiy pochtada yog'dan to'lov bo'lgan ekan. Hozir mana oldi. Hozir bir bratishga kelish kerak edi. U ham zakaz bergan, xush zakaz qilgandimda, iltimos qiluvdi. Unga ham berishim kerak hozir. Mana do'stlar, oldim. Xush. Samarqand. Telefon aylar bizni telefon nomer 5894. Agar zakaz bermoqchi bo'lsalaringiz, bemalol ana shu nomerga telefon qilsalaringiz, 5894 ga zakaz qilib beraman optimga. 90 mingdan bir pochkasi samiman. Mana do'stlar, Ablas ko'chasi. Ablas. Mana do'stlar, pastelkani olib keldim, ochib boyaginga berib oldim. O'zimniki qoldi faqat. Mana do'stlar. Yo'q, qo'yaman. Xo'sh. Tusha o'la. Mana do'stlar. Mana bu plombasi bo'ladi. Shtobi ochilgan, ochilmagan. Mana. Xo'sh. Buni yana bir boshqacha usuli bor, hozir sizlarga buni ochib ko'rsatay. Xo'sh, mana do'stlar, ichida shunaqa kapsulalar bo'ladi. Ichida bittagina oqi bo'ladi, aylo. Xo'sh, buni bo'ldi. Mana bu Hindistonniki ekan. Ma, bu aytmabman, bu Indoneziyaniki. Original faqat Indoneziyada bo'ladi, mana. Qutisi ham original, sal yaltirab turadi. Bunda ham yuzlarni ko'rinib turadi, buyoqlarida ham bo'ladi yaltirish. Xo'sh, bu. Bu Hindistonniki bu. Ismi Paurush Divan. Bu ham ildizlardan tayyorlangan, odamga umuman ziyoni yo'q, faqat ishtahani ochib vis beradi. Bu ham xuddi shunday. Va buni ichida 21 ta kapsula bo'ladi, bitta oqi bo'ladi. U oxirida ichiladigan. Bunda 60 ta kapsula bo'ladi. Mana
13 tekrarçı var. Hoş, bu kanne. Amal qilish muddati yozilgan mana 2018 yil chiqgan 2021 yilgacha. Mana bunaqa kapsula bo'ladi. Ichida 13 ta bor. Bittasi 10 tadan, aynan 10 tadan har bitta nosida 1 2 3 4 5 xullas shu instruksiyasi mana bu instruksiyasi qog'oz mana do'stlar qog'ozi chetdi hindistonlik hindiston bilsalaringiz meditsina bo'yicha dunyo bo'yicha birinchi o'rinda turadi bu tomoni xo'sh bu Samyun Wandi bo'lsa Samyun Wandi qog'oz instruksiyasi mana do'stlar instruksiya qog'ozi ichida bitta emas ikkita bo'ladi instruksiya qog'ozi shunga ham e'tibor berasizlar xullas shu Samyun Wandi zakaz bersalaringiz mana shu ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin optim narxda kelishtirib zakaz beramiz mana shu rasmim doirasi bir oy